Assalomu alaykum azizlar. O'zbek migrantlarining Rossiyaga va bova o'lat tashishi ehtimoli. Soxta hujjatlar uchun qamoq jazosi berilishi mumkinligi. Mehnat muhojirlarining pedofillikda ayblanayotgani va ularni pul topaman deb jonidan ayrilayotgani haqidagi xabarlar. Bu o'tgan hafta Rossiya matbuotida o'zbekistonliklar to'g'risida yoritilgan asosiy mavzular. Qisqa tafsilotlar bilan qarshingizda BBC o'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot. Migrantlarni nazorat qilishni kuchaytirishni vaqti keldi nomli sarlavha bilan kattagina tahliliy maqola e'lon qildi Mir Novosti sayti. Tadqiqotchilar Rossiyaga kelayotgan markaziy osiyolik migrantlar oqimini so'nggi 10 yilga taqqoslaganda anomal darajadagi ko'rsatkich bo'lib ko'rinmoqda deya baholashdi. Jurnalist bu ma'lumotlar asosida Rossiya uchun markaziy osiyolik mehnat muhojirlari haddan tashqari ko'p degan xulosaga kelgan. Va ulardan Rossiyaga yetishi mumkin bo'lgan zararlar haqida to'xtalib o'tgan. Ko'pchilik noqonuniy ishlaydi. Kamida 2 million kishi. Kam ish haqi talab qilishlari evaziga mehnat bozorida nosog'lom raqobat yaratishmoqda. Buning natijasida ular mahalliy aholining daromadlarini kamaytirib, soya sektorini ko'paytirmoqdalar. Davlatga to'lanmagan soliqlar milliardlab rubllar kelib tushmaydi. Bu masalaning iqtisodiy tomoni. Ammo millionlab mamlakat fuqarolarining sog'ligi va hayoti uchun xavf tug'diradigan yana bir masala bor deb yozadi Yangiliklar olami sayti. Nashrga ko'ra, migrantlarning tibbiy ko'rik borasidagi hujjatlari shubhali. Markaziy Osiyo mamlakatlarining bir qancha hududlarida hanuzgacha gemoragik isitma, vabo, o'latlarning o'choqlari bor. Rossiyada esa bu kasalliklar allaqachon yo'qotilgan. Kim kafolat beradiki, o'z yurtida ma'lumotnoma sotib olib kelgan gastarbayter biror yuqumli kasallikni olib kelmaydi deb. Muxbir o'z maqolasi so'ngida Rossiyaga kirib kelayotgan har bir markaziy osiyolik mehnat muhojirlarini majburiy tibbiy ko'rikdan o'tkazishni taklif qiladi. Mehnat muhojirlari Rossiya uchun muammo deb qaraydiganlar ham oz emas. Masalan, Ria Novosti saytida bir xonadonga minglab nomli maqolada Moskva shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan noqonuniy migrantlarga qarshi o'tkazilayotgan reydlar haqida so'z boradi. Moskva nalegal gastarbayterlarga qarshi qanday kurashmoqda deya savol qo'yadi jurnalistlar. Moskva muammolaridan biri noqonuniy mehnat muhojirligi. Bu bilan chet elliklarni soxta qayd, registratsiyaga qo'yish bilan shug'ullanish ortib ketdi. Moskva shahar dumasi soxta hujjatlar bilan savdo qiluvchi tashkilotlarga qarshi chora ko'rmoqda deyiladi maqolada. Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlari asosida Moskva shahri va viloyatidagi bir xonadonga qo'yilgan o'nlab migratsiya qaydlarining bekor qilingani haqidagi faktlar keltiriladi. Ish faol olib borilmoqda. Masalan, 2018-yilda 68 mingdan ortiq kishi noqonuniy qo'yilgani uchun migratsiya qaydidan chiqarib yuborilgan. Bu oldingi yillarga qaraganda 3 barobar ko'pdir, deydi Ria Novostiga Ichki ishlar vazirligi migratsiya boshqarmasi vakili Yuriy Kanabey. Maqoladagi qissadan hissa shuki, endilikda soxta registratsiyalar uchun qamalish mumkin. Shahar dumasi bu boradagi ma'muriy javobgarlikni 3 yilgacha qamoq jazosi berilishiga aylantirish bo'yicha qonun loyihasini tayyorlashgan. O'zbekiston. Har 5-inchi kishi pul o'tkazmalari hisobiga yashamoqda. O'zbekistondagi ijtimoiy fikr jamoatchilik fikrini o'rganish markazining mamlakatdagi migratsiya bilan bog'liq jarayonlar to'g'risida o'tkazgan so'rovnomasi rusiy zabonlar orasida shunday yangradi. Saytga ko'ra, mehnat muhojirligi dangasalar tanlovi. O'zbekistonlik sotsiologlar mehnat muhojirlarining ijtimoiy qiyofasini chizganligini ham bildirishdi. O'rta yoshlardagi o'rta ma'lumotli, o'ziga past ijtimoiy qatlam deb qarovchi erkak va ayol deya dalil keltiriladi maqolada. Shuningdek, o'zbekistonlik muhojirlar alohida kuch va ma'lumot talab qilmaydigan, tez pul ishlashga intilishadigan degan xulosaga kelgan o'zbekistonlik sotsiologlar. Migratsiya bo'yicha asosiy yo'nalish Rossiya. Har 3 respondentning biri munosib ish haqi evaziga vatanida qolishga rozi. Har 5 kishidan biri esa xorijdagi yaqinidan muntazam ravishda moddiy ko'mak olib yashaydi kabi misollarni keltiradi manba. Yuqorida keltirganlarimiz migratsiya bo'yicha tahliliy maqolalar, xabarlar edi. O'zbekistonlik mehnat muhojirlarcha ularning o'zlari haqida Rossiya matbuoti bir hafta mobaynida nimalarni yoritdi? Bu hafta ham salbiy xabarlar ketma-ketligi. Masalan, MIT ishida O'zbekiston fuqarosi pedofillikda ayblanmoqda.
Ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaga ishlashga kelgan o'zbek yigit hovlini aylanib yurib, u yerda o'ynayotgan 8-10 yoshli qizchalarni telefoniga tasvirga olgan. Keyin esa qizaloqlarga muzqaymoq taklif qilgan. Rozi bo'lganlarni uyiga olib ketmoqchi bo'lgan. Ayni paytda mahkamada so'roq berayotgan muhojir oila qurish istagida bo'lganligini aytgan, deb yozmoqda rus nashrlari. Har haftada Rossiyada qurbon bo'layotgan o'nlab o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining o'limlari bilan bog'liq voqealar ham Rossiya matbuotida keng yoritilib kelinmoqda. Bu fojialarning aksari yo'l transport hodisalari va qurilishlarda sodir bo'lmoqda. Quyidagi fojia esa odatdagidan farqliroq. Ramenskiy tumanida daraxt aralayotgan o'zbekistonlik ishchining ustiga qarag'ay qulab, muhojir voqea joyida halok bo'ldi. 30 yoshli Samad Islomov bu yerga 1 yil oldin ishlashga kelgan edi. U amakisi va ukasi bilan birga yashab ishlagan. Ish muammo bo'lganidan ular turli yumushlarni bajarib yurishgan. Shu kuni daraxt aralashga Samadning bir o'zi borgan. Bu ish uchun unga 2000 rubl to'lash va'da qilingan edi. O'tgan haftaning Rossiya matbuotida O'zbekiston bilan bog'liq asosiy xabarlari mana shulardan iborat edi. Keyingi hafta xabarnomasida ko'rishguncha salomat bo'ling.